Islom hududidan kvartira so'ragan obunachilarimiz uchun ideal variantdagi kvartira sotuvda. Kvartiramiz 7 qavatli uyning 3-chi etajida joylashgan zamonaviy liftga ega. Xonamiz yo'lga kirishingiz bilan 5 ta kirish eshiklari mavjud. 1-chi eshigimizda kattalar uchun yotoqxona mujassam. Qarshingizda esa mehmonxona. Alohida sanuzel va dushimiz mavjud. Oxirgi xonamiz esa oshxona. Barcha jihozlar o'z o'rnida qoladi. Tubli bo'lib qilingan, aqlli gaz kotlari o'rnatilgan. Gaz, suv, svet, kanalizatsiya tizimlaridan umuman muammo yo'q. Ushbu ko'rgan kvartiramizni aytilish narxi $60,000, ustida ozmos kelishamiz. Kimdagim xarid qilmoqchi bo'lsa, quyidagi telefon raqamlariga bog'lanib xarid qilishingiz mumkin. Unutmang, Namangan uylarida qoling. Kvartiramiz davlat tashkilotlariga juda ham yaqin joyda joylashgan.